Qo'yman buni. Akalar, boshqa kamchilik yo'qmi? Bor kamchilik. 50 ming dollar kerak. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Qo'ymaysan deb o'rtoq, san uchun. Mana siz aytgan заказ. Tushunmadim. Hazilmi bu? 50 ming dollar. Iya. Va, qani mana bitta ko'ring. Bekzod, qarachi, haqiqiymi? Haqiqiy. Ko'rdingmi? Qo'y qo'yishni odatingni deysanlar. Mana. Bugunchi mandan hamma narsa. Bundan ham zo'r joyga boramiz. Ofitsiant. Ot. Sen aytganingni qildiradigan odamsan, o'rtoq. Shunaqa changitib ketdim. Orqamda qolib ketdi. Gapimga javob boru, menga yetadigani yo'q. Aka, mana hisobinglar. Olib ketchi. Rahmat. Iya, Rangim qolib ketdi. tushunmadim. Hazillashyapsan ukam? Berchi menga. Qancha ekan o'zi? Nima? 58 ming dollar? Aka, bizda hazil yo'q. Jami 58 ming dollar. Bizda xizmat haqqi 15%.